ish yurmayotgan odamlar domlaga bormaydimi, yosini o'qitmaydimi, chilla yosini qildirmaydimi, boshqa ishlarni qildirmaydimi, kabani borib tish bormaydimi? Ota onani xafa qilgan odam ish yurmaydi. U hatto eng katta badavlat odamni oldida tursa ham, uningki jumhuriyati raisni oldida tursa ham, podshoni oldida tursa ham, u odam hech qachon bir ikki bo'lmaydi, chiriydi kundan kunga. Nega? Alloh, men g'azablanaman deyapti. Alloh, men noroziman ota onasini xafa qilgandan deyapti. Shuning uchun ota onamizga ehtiyot bo'laylik, aqllilik qilib qo'ymaylik, ularga og'ir so'zlar gapirib qo'ymaylik. Alloh taolo bundan xafa bo'ladi. Alloh xafa bo'ldimi, bu dunyoni, bu dunyoda bu bandani na bori, na yashashi, na ibodati hech qanday key.